Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil murselin. Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bugünkü farzand terbiyesi hakkındaki dersimizde kardeşler, şu ana doğrusunda toxtalımız. Bala tuqqanlarning hammasi ana degan ataqqa ega bo'laveradi. Tuqqanning hammasi ana bo'la oladi. Ammo haqiqiy ana fiziologiyalik tug'ut bilanla chegirnib qolmaydigan, balki o'z farzandining qalbiga iymon, ruhiga jasorat, aqliga farosat, urug'ini chacha oladigan ulug' bag'vondir. Bundaq ana bir butun millatning taqdir eqinini o'zgartirishga qodir bo'lgan buyuk kuch. U öz qo'ynida qahramon botirlarni, elga yo'lboshchi qo'mondonlarni va insoniyatga mash'al bo'lg'usi olim, ulamolarni yetishib chiqa oladi. Uning tarbiyasi faqat katta shaxslarni emas, butkul bir davrni yaratadi. Ya'ni ana dunyoni o'zgartiradi. Ana jamiyat deb atalgan oliy imoratning ulteshi, oila deb atalgan muqaddas qurg'onning jini ve hayatlık bahçesideki her bir farzandning tunji maktabi. Shundaqla bu maktabning tunji muallimi. Ana birinchi muallim inson hayotida. Ana yer yuzidagi eng nozik maxluq bo'lish bilan birga eng kuchli inson bo'lganlik uchun uning kuchida kuchli va irodalik avlodlar yetishib chiqa oladi. Bu orqali shu jamiyatning ma'naviy asosini quradi. Hatto tarixning yo'nalishini o'zgartirishga turtki bo'ladi. Katta imperiyalarning şan şevkiti, ulug' shaxslarning parlaq iznalari ve fazilatli jamiyatlarning gullanishi zamonlarning bo'shliqida tasodifiy bo'lib qolgan ish emas. O'zligidan bo'lib qolgan ish emas u. Balki bir onaning shartsiz sevgi muhabbati, po'latdek chidamchanligi, dengizdek cho'nqur aql parasti ve bitmas, tugumas ügütlerden uzuqlanib barliqqa keladi. Haqiqiy ana farzandlarning g'afillik uyqusidagi ruhini uyg'otadigan, ularning insoniy mohiyatini kuchlantirib, odamiyligini eng yuksak pallaga ko'taradigan shifoliq doriga o'xshaydi. Uning har bir so'zi qalbga temetilgan hayotlik tiryaqi sifatida farzandning vujudidagi yaxshilik, ma'rifat, haqiqatga bo'lgan intilishni jonlantirdi. Haqiqiy ana farzandini bilimlik ve yaramlık adam qilish uchun barlig'ini ataydigan, bu yo'lda rohatni o'ziga harom qilgan darajada fidokorlik qiladigan himmatlik ana. Haqiqiy ana qorong'ulikda yo'lidan adashganlarning yuragiga iymon va g'oya mash'alini yaqalaydigan, ularga to'g'ri yo'lni ko'rsatib beradigan rahbar anadir. Haqiqiy ana öz vücudidan muhabbet, paklik ve ademiylikning nurunu etrafıga çaçkuchi, kainatni yuritkuchi illi quyosh. Uning badiiy so'zlari tabiiy sudek yumshoq, yipakdek nozuk, ko'ngli shunchalik mehribon ko'ringan bilan, lekin vatan, millat ve dinning sharifi xavfiga uchraganda o tuyuqsizlar qaddini ruslab, tağdak heyvetlik, polatdak qaysar ve yolvasdak yüreklik bir kahramanlığa aylandı. Ana acayip güçlük yani. O iradeye kelge vaxtda dünyanı tiz büktüreliydi. Hiç qandaq şak şibi qubul qılmaydigan haqiqat şu ki, insaniyat tarixida muvaffaqiyat qazangan her bir ulug' insonning arkasida çoqum bir iradalik, fidakar, parasatlik bir ana var. Çünkü analar faqatla farzandlarni jismoniy jihatdan dunyoga keltirguchi emas, balki ularni ruhiy jihatdan yetildirib, kattalardan qilib yetishtirgan ulug' bir maktab endi. Ama bu yetiştirish jarayoni hargizmi tasodifiy holda o'zligidan bo'lib qolmaydi. Balki bir onaning oldin ala tuzgan mukammal plani, aniq nishoni va po'latdek irodasi bilan amalga oshadi. Mashhur Hanbali mazhabining imomi Ahmad ibn Hanbal öz anısı doğrusunda deydi ki, anam beni bamdat namazını xeli burun uyg'otatdi. O çağlarda men tehi 10 yaşlık bir bal edim. Qishning qahratan soğuk kunlarda anam ben üçün su isitib berib taharat edishimga yordamlashatdi. Ondan ikkimiz birlikte tahajjud namozini o'qiydik.
Bamdod namoziga azon aytilganda anam meni yetlab qorong'u ko'chalarni yuritib masjidga kelib boradi. Masjid uyimizdan yiroq bo'lganlikdan u meni masjidga kirgizib qo'ygandan keyin o'zi toki darsin tugaganga qadar darvozaning oldida meni savrchanlik qilib kutib o'tiradi. Men bamdod namozini o'qib bo'lib, ustozimdan olgan Qur'on Karim savoqlarimni yodlab bo'lguncha shu vaqtda bulab qoldi ba'zida. Ondan ikkimiz birlikda uyga qaytdik. Yani bu ko'rinish bir onaning irodasining farzand istiqbolini qandoq yaratganligining jonliq ifodasi. Mushunda qilgan vaqtida ana o'zi ko'zlagan maqsadga yeta oladi. İmam Şafii mo atasını yetim qilib butunlay anasının tarbiyasida o'sgan. Onun parasatlik anısı emdila 4 yaşga kelgan o'g'ilni kelgusida islom dunyosining yetakchi olimlarini qilib yetishtirishni niyat qilib, Falastinning G'azzidan ulamolar va ustozlar to'plangan Makka mukarrama shahriga elib keladi. Bu fidokor ana o'g'lini o'qish, turmush xarajatini qamdash uchun kishilarning kirqatlarini yuvib, uyda xizmatlarini qiladi. Shuna jafoliq ishlarni qilib 2-4 tal tapqan pulu bilan balasının xarajatini ve balasının kitap xumarlık, kitap aladigan chiqimlarini shuningla bilan tuzlaydi. İmam Buxoriy mo yetim o'sgan. Onun anası o'g'lining kelgusi uchun barlig'ini atagan u yo'ldoshidan qolgan meros pulining hammasini o'g'lining ilm tahsil qilishga sarf qilgan. Uni Makka mukarrama shahriga elib kelgan. İmam Buxoriy anasının bu fidakarlık sayesinde Mekke'de 16 yıl durup hadis ilimlerini pişik öğrengen. Ve sahih hadislerini toplap çıkıp özünün ölçmez eseri Sahih-i Buxori'ni bütün İslam ümmetiga miras qoldirgan. Yani bu eserinin her bir harfide aşı fidakar ananın duası ve ümidi mücessemlengen. Yani İstanbul'u fethi kılgan ulug' kumandan Fatih Sultan Muhammed mu? Anasının terbiyesi yetişken. Anası oğlunu kiçikidinla daim igiz tüpülerge çıkarıp İstanbul'un sırtıda yan ocağda. Irak'taki İstanbul'un müstehkem sepillerini gösterip durup, oğlum sen Allah'ın iradesi bilen aşı sepillerini büsüp bitip İstanbul'u fethi kılsan, Resulullah'ın bişareti sana nasip olgusu dep, aşı ulug' var gayını söndüretti. Dua kılattı balası için. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Konstantiniye yani İstanbul'u çokum fethi kıldı. Onu fethi kıldıgan kumandan neme degen yaxşı kumandan, aşı askerler neme degen yaxşı askerler dep işaret bergen. Bu Hristiyan anının fidakarlığı ve özlüksüz ilham berişi sayesinde Fatih Sultan Muhammed aşı ulug' maqsadni amalga oshirgan. Uningdan ilgirki nurg'un podshohlar, masalan, Abbasiylarning, Emeviylarning va Osmonlilarninki aşı podshohlari Rasululloh bergan mushu bishoratga erishib qolamizmi deb İstanbulga necha qatim yurish qilib boqqan. İstanbulni elish uchun qilamagan uni. Mushu Fatih Sultan Muhammedga nasib bo'lgan. Endi qanday qilganda ulgulik ana bo'ldi. Dünyada hiç qanday ulug'vor ish o'zligidan yuz bermaydi. Mayli qandaqlar bir muvaffaqiyat yoki cho'ng bir g'alaba bo'lmasin, uni qo'lga keltirish uchun cho'qim planliq izlanish, ter to'kish, bedel to'lash talab qilinadi. Tarixda o'chmas izlarni qoldirgan mashhur shaxslarni yetishtirgan analarmi dal ashunda qat'iy iroda, aniq plan, ig'ir bedellarni to'lash orqali muvaffaqiyat tojini kiygan. Ölgülük ana buluş için tarihteki ve hazırki zamandaki ölgülük anlarının nurluk izidin minip, ulardan hikmet öğreniş gerek. Ölgüler asasen iki türlük buldu. Biri tarihi ölgüler. Biz ularning ruhini tarihi kitaplardan ve kıssalardan öğrenip özümüzge ma'ni ozuq qilamiz. Yana biri etrafımızdaki canlılık yani hayat ölgüler. Biz ularning ameliy tecrübelerden, bola tarbiyalashdagi usullardan izchil savoq ilib özümüzni mukammallaştıramiz yani. Şunu ta'kidlash kerakki, ölgülük ana bo'lish farishtadagi qilchi nuqsonsiz,
mükemmel buluş deganlik emas. Balki u yuksak g'oyaga ega bo'lish, chidamchan, sabatlik bo'lish, bolalarning qalbini shartsiz mehr muhabbat bilan tuyundirish, ularning ruhiy dunyosiga ko'ngil bo'lish va amaliy harakati bilan yaxshi ulgu bo'lishdan keladi yani. Tuvandagilar ulgulik ana bo'lishning amaliy ve ilmi yollardan sanılırdı. Birincisi, balanızı şartsız samimi suyun. Çünkü hemeden balasını suyudu ama şartsız. Mesela balınızı fakat akli ve cismani artıkçılıkları üçünle emas, belki bütkül acizlikleri, kemçilikleri bilen koşup bağrınızı besin. Ularga her günü tebessüm bilen seni yaxşı görmen degan sözünü köp ettin. Çarçlarını silap koyun, mənizge suyup koyun. Çünkü biz Uygurlarda seni yaxşı görmen, ben seni sevendim degan gapni diş na debek eğer. Erlerinin ayolları dişi tegeme eğer. Hatta ata-onalar ballarım anca deb gapni. Bu gapni diş gerek. İkinci, ulug'vor g'oya tiklash. Balangizning kelgusida qanday odam bo'lishi sizning bugungi g'oyangizga bevosita bog'liq. Bevosita bog'liq yani bu. İmam Şafii'nin anısı yetim oğlunu din peshvosi qilishni g'oya qilg'achqa G'azzadan ayrılıp Makkaga kelgan. Yo'qsullik ichida kishilarning kir-qatlarini yuvib, pul tepib o'g'lini o'qitgan. Neticede dunyoga İmam Şafii'de katta zotni taqdim qilgan. İmam Ahmed ibn Hanbal'ning anısı mı oğlunu alim qilish g'oyasi bilan qishning so'g'uq kechalarida balasi bilan birga tahajjud o'qib, keyin masjidga berib, masjidda saqlab turib ashunda qilgan. Demek, mundal bulab qalmaydi o. Yoki amaliy ish qilmay quruq duo qilib o'tirish bilan bo'lmaydi. Duoni qilamiz, sababdan birga qilamiz. Uchinchi, amaliyatingiz bilan hayotlik kitobi bo'ling ularga deydi. Bolalar ota-onasining quruq gapini anglamaydi. Balki ko'rgan harakatini do'raydi. Mingni biz deb nasihat qilgan bilan, bizning nimani qilgan bo'lsa, qilganimizni do'raydi. Ular ko'zlari bilan suratga ep turdi. Hamma ishimizni, ijobiy, salbiy hammani. Shunga ular sizden en güzel faziletlerini ko'rishi kerak. Ijobiy ve yaqinlik so'zlarni anglashi kerak. Siz birinci bulup o'zingizni güzel axloqli, sabrchan, mehribonlik, mas'uliyatchanlik degan sifatlar bilan zinnatlashingiz kerak. Telefonga az qarab, Qur'onga, kitobga ko'p qarash kerak. To'rtinchi, balangiz uchun qimmatli vaqtingizni ajrating. Sizning balangizga beroladigan eng qimmatli va qaytirish mumkin bo'lmaydigan sovg'ingiz vaqtingiz. Har kuni az bo'lsa-mu, barliq diqqatingizni va ruhingizni balangizga bag'ishlab, birga o'tiring, birga o'yin o'ynang, sirdishing, ta'sirli qissalarni so'zlab biring, hatto ba'zi yaxshi filmlarni, kinolarni birga ko'ring. Siz faqat ruhiy ham suhbat bo'lgandala balangizning qalbiga singib kira olasiz. 5-si mehr muhabbat bilan chek-chegara, ya'ni qoida bekiting. Fazilatli ona degan faqat erkildiganlar emas, balki o'rni kelganda qat'iylik bilan yo'q deyishni biladigan farosatli ona. Bolalarning har bir talabiga shartsiz ma'qullaydigan mehribonlik balani shaxsiyatchi, qanoatsiz, haddini bilmaydigan, mas'uliyatsiz qilib qo'ydi. Oilada aniq qoida tuzumlarni belgilab, uning sababini balaning aqliga mos holda o'rgatish kerak. Tuzumga xiloflik qilganda urib, tillab, haqoratlab jazolamay, balki balaning yaxshi ko'radigan o'yinchoq yoki faoliyatlaridan uni vaqtliq mahrum qilish. Telefoni bo'lsa, telefonni vaqtliq evelish, ashumi cho'ng jazo. Endi 6-si balangizning hissiyotini o'qishni biling deydi. Balalarning yumron dunyosini tushunish tarbiyaning oltin ochqichi. Biz balani tushunmay, mendak bo'lsak bo'ldi, nimishqa mendak o'ylamaydi, nimishqa mendak tushunmaydi deb avar bo'lganning hech qanday foydasi yo'q. Chunki u boshqa dunyo, biz boshqa dunyo. Ularning dunyosini tushunmay turib, dardiga davo topolmaydi. Balangiz yig'ilganda yoki achchiqlaganda qo'pollik bilan uningni chiqarma, yig'ilma deb uning hissiyotini besishning o'rniga balam nima uchun yig'layapsan? Seni nima bearam qilyapti deb boqamsa, qo'limdan kelgan
ish olsa yordam qilaman deb mada deyish kerakda. 7-si o'zingizni qadrlang va asrang. Quruq quduqdan suv chiqmaydi deydigan gap bor. Ana avval o'zi ruhiy va jismoniy jihatdan to'yingan, xo'shal va sog'lom bo'lishi kerak. Har qanday sharoitda o'zining kayfiyatini tanlashni biladigan, uyga aktiv energiya elib kira oladigan ana haqiqiy kuchli onadir. Shunga o'zingiz uchun vaqt ajratib ruhingizni aram oldiring. Balangiz sizni xo'shal ko'rsa, uning dunyosi yo'q-yo'q bo'lib ketadi. Sizni g'amgin ko'rsa, uning yumron qalbini zulmat bosadi. Shunga hamisha xo'shal ko'rsin, o'zingizni asrang va o'zingizning yaxshi dam olishni qo'ldan bermang. 8-si xato qilishdan qo'rqmang, kechirim so'rashdan tortinmang. Dunyoda hech qanday odam, hech qanday ana nuqsonsiz emas. Agar siz bola tarbiyalash jarayonida hissiyotga berilib xatolashib qolsangiz, bolangizdan samimiylik bilan kechirim so'rang. Ota-ona hargiz xatolashmaydi yoki bolalarning kechirim so'rasi bo'lmaydi, u hayvati chiqib ketadi deydigan gap yo'q. Bir xurofot gaplar u. Sizning bolangizdan kechirim so'rashingiz uningga berilgan eng chong fazilat darsi. Chunki bolangiz shu orqali kamtarlikni kechirim so'rashni o'rganadi. O'zingiz kechirim so'ramay turib, "Voy bolam, akangdan kechirim so'ra, achangdan kechirim so'ra" degan hech qanday foydasi yo'q. O'zingiz kechirim so'rab beqing bir ishga ketdim. Payg'ambar alayhisalom har qanday odam bolasi xatolashadi. Xatolashganlarning eng yaxshisi tövbe qilguvchilar, ya'ni xatolikni tuzatuvchilar deb ko'rsatganda. 9-chi Allohga ko'p duo qiling. Balangizning tini sog'lom, ruhi pokiz, iymoni komil, yaxshi odam bo'lib chiqishi uchun va o'zingizning savrlik, mehribon ona bo'lishingiz uchun kecha-kunduz Alloh taologa iltijo qilib duo qiling. Insonning kuchi cheklik, ammo yaratquchining qudrati cheksiz. Duo mu'minning eng o'tkir quroli va umidvor qalbning tasallisi. Alloh taolo ota-onaning farzand uchun qilgan duasını herkes yerde koymaydı. Şeksiz icabet kıldı. Endi hazırki zamandaki hemimizden yana şu telefon mestanılıkı var. Şunu kanday engel buldu endi. Yanfun mestanılıkını Kur'an işkiga kandak almaştıqıl buldu. Zamanımızdaki analarning, şundaqla atalarning mu öz farzandlari uchun qila oladigan eng buyuk yaxshiligi, ularga qoldira oladigan eng qimmatli mirosi va beradigan eng unumli amaliy tarbiyasi ularning yumron qalbidagi zaharlik yanfon va ikron xumarni muqaddas kitobimiz Qur'on Karimga va ilmga bo'lgan ishiq muhabbatiga o'zgartib berishdir. Buni qila olgan odam ajoyib katta odam. Bu oddiygina bir odat almashtirish emas, balki inson ruhiyatidagi buyuk bir inqilob bu. Bunda qilish bir tarafdan bolalarning tafakkur quvvatini yetildirish va xarakterini to'g'lash uchun mo'ljalligisiz darajada ijobiy natijalarni yaratsa, yana bir tarafdan Alloh taolaning cheksiz roziligiga erishtirish orqali oilaga qut barakat, ruhiy xotirjamlik elib keladi. Yanfun va medianing qulluqidan azod bo'lib, ruhini Qur'on nuri bilan yuritishni amalga oshira olgan va bolalarni shundoq nurliq muhitga boshlay olgan ana shaksizki zamonimizdagi haqiqiy g'alaba qilgan qahramon anadir. Haqiqiy mujohid ashudir. Bu muqaddas vazifa faqat onalarning mo'risiga ortilgan büyük emas, balki otalarmi bu sabda cho'qim boshlamchi bo'lishi, o'zlarining amaliy harakati bilan farzandlarga jonliq ulgu bo'lishi talab qilinadi. Yani falsafada shundoq bir haqiqat borki, bolalar sizning nasihatingizga quloq solmaydi, balki sizning izingizni bosadi. Agar bolalar oilada kecha kunduz yanfunga tikilib ko'k nur ikronining oldida o'z hayotini xo'ritayotgan ota-onani ko'rib cho'ng bo'lsa, ularmi muqarrar holda shu elektronlik kishining quliga aylanadi. Aksicha davomli qo'lda Qur'on Karim, kitob va qalam tutib turgan ruhiyat dunyosi bayoshat ota-onani ko'rib o'sgan bola o'zligidan nurliq bilim egisi va tafakkur sohibi bo'lib yetishidi. Dana xalqimiz shunga nima terasang shuni urasan deb baka aytmagan.
Endi odatning kuchi 21 kundan 40 kungacha bo'lgan mo'jiza. Odatda bizga intayin qiyin va mumkin bo'lmaydigan, ya'ni mumkin bo'lmaydigandek tuyulgan ishlarni maqsadli holda o'zimizni majburlash, nafsimiz bilan kurash qilish orqali ma'lum bir mezgilda davomlashtirsak, u xuddi nafas olgandeklar tabiiy, hech o'ylamasdan qilib o'tadigan holatga, ya'ni odatga aylandi. Psixologiya va islomiy tarbiya ilmlari shuni isbotladiki, inson aqliy iroda orqali o'z mingisining nerv yo'llarini qayta qurib chiqa oladi. Ya'ni aqliy iroda orqali. Islom ulamolari inson o'z nafsini poklab, yomon odatdan qutulish yoki yangi bir yaxshi odatni yetildirish uchun 40 kunlik mashqning zarurligini ta'kidlaydi. Chunki insonning yaratilishi va hayotlikdagi burilishida 40 sonning o'ziga xos ilohiy hikmati bor. Qur'on Karimda 40 yosh degan so'z 40 qatim ta'kidlangan. Zamonaviy nerva psixologiya mutaxassislari yangi bir odatning mingida dastlabki asosini tashkillantirish uchun kam deganda 21 kun izchil takrorlanishi kerakligini o'ttirib qo'ygan. Demak, qisqasi 21 kunda, o'zini 40 kunda mustahkam iroda bilan tirishganda inson ruhi burun qilmasa turolmaydigan yomon ishlardan, masalan, yanfunga yoki tamakiga xumor bo'lishdan özül kesil voz kechalaydi. Yani 21 kun bir 40 kun shuni tashlasa, shuni voz kechalaydi. Va qilmasa ko'ngli aram topmaydigan yaxshi ishlarga aylanib qoldi, masalan, nurg'un ishlar. Masalan, Qur'on o'qish, kitob ko'rish, maftun bo'lish deganga o'xshash. Ajdodlarimizning ko'ygan yomonmi, ko'nganmi degan so'zimi mohiyatda ko'nishning va odatning inson tabiatini o'zgartirishga cheksiz kuchini ifodalaydi. Endi bu yerda yanfun qulayli qurolmi yoki ruhiyatni yutqichi qora o'nkirmi degan mavzu. Bugungi kunda ko'plagan kishilar yanfunga ehtiyojdan tashqari haddidan ziyoda berilib ketdi. Yanfunga qarash qurolni ishlatish emas, balki qurolning quliga aylanib qilishdak fojialik bir tabiiy holatga aylanib qoldi. Kishilar ish o'rnida, mashinada, rol tutganda, metroda, o'chiratda, ko'chada manganda, hatto oilasidagilar bilan jam bo'lgan dastig'anda, mehmondorchilikda, masjidda va har qanday muqaddas joyda yanfun bilan hapilishadi. Hatto ko'ngli salla siqilgan yoki bekor qolgan hamon darhol yanfunni qo'lga olib, ekran serish orqali saxta tasalli izlaydi. Bu xil umumyuzlik salbiy ahvol bizning tafakkur qilish quvvatimizni yo'qotishimizga, xizmatdagi umiddarsizligimizning tuval kelib chiqishiga, eng yomoni atrofimizdagi insonlar bilan bo'lgan ruhiy rishtimizning, insoniy munosabatimizning qurib ketishiga sabab bo'ldi. Mashhur fan texnika va tabiat yozuvchisi, psixologiya mutaxassisi Katrin Price kishilarning ekranga bog'langan bu kishilarni chiqib tashlashga yordam berish uchun qanday qilganda yanfundan ayrilib ruhimizni qutuldirib hayotimizni qaytarib kelgil bo'ldi degan temada maxsus izlib kitob yozgan. Kitobning oldingi yerimida u yanfunning odam mingisining tuzilishini qanday o'zgartirganligini, bizdagi diqqat e'tiborni qanday parchlab tashlaydiganligini, to'xtamay ajratilib chiqadigan dopamin moddasi sababli qalbimizga quruq besim va andisha elib keldiganligini, hatto sog'lom uyqumiz va nervimizga yetkazadigan halokatlik ziyonlarini ilmiy faktlar bilan o'tirgan. Ikkinchi yarmida bo'lsa, yanfunni turmushimizdan butunlay chiqarib etish emas, balki uningga bo'lgan sog'lom munosabatni qayta o'rnatish, ya'ni qurolni o'z o'rnida to'g'ri qo'llanish uchun 30 kunlik raqamlik sog'lomlik planini taqdim qilgan. Tuvanda biz bu ilmiy tavsiyalarni islomiy turmush shaklimiz va falsafiy tushunchamiz bilan birlashtirib, amaliy qadamlarga
aylandıra alaymiz. Mesela birinci, nefsiniz bilen kurash qilib rıg'batni, ya'ni shu xumarni yenging deydi. Tamaki yoki boshqa zaharlik moddalarning xumaridan qutulish uchun qandoq iroda talab qilinsa, yanfon xumarini yengishgimi dal shundoq mustahkam iroda talab qilinadi. Mohiyatda bu aql bilan nafs o'tirisidagi bir maydon kichik tipdagi jihad. Qo'lingiz telefonga talpingan aşı sekundda qalbingizdagi shu xumarni yengishga urining. Rıg'batni yengish uningga quruq ochiqlanish yoki o'zingizni jazolash bilan emas, balki istak kelgan aşı sekundlarda o'zingizni besib olib, yanfunni qo'lingizga olmaslik. Diqqatingizni darhol boshqa amaliy foydali bir ishga burish bilan bo'ldi. Bu bir necha sekundlik rıg'bat, mushu rıg'bat yalqinidan, ya'ni mushu rıg'bat kelgan vaqtdagi aşı qiziqlikdan o'tib olsangiz, irodangiz bir baldaq yükselgen bo'ldi yani. Çok o da şunda bir şu xuma kelgancha o'zingni kap tutilib, boshqa bir narsani o'ylanib, fikr xiyolni boshqa tarafga qarasak, biz uni yengalaymiz yani. İkincisi, bu mushkul kurashga oilangizni sherik qiling deydi. Yani bu yaxshi odatni yolg'iz boshlashingiz qiyin tuyulishi mumkin. Şoň yanfun xumaryňyzga çak goýuş kararyna kelgen zaman atrapyňyzdakilerni bulup bu aile azalaryňyzy siz bilen bille sepdaş boluşga çakyryň. Meselen, biz günde manç saat yanfun kullanymyz. Ya 2 saat ya 3 saat. Akşamy şu saat 10'da yoki 11'de ma öýnünki Wi-Fi'ni öçürýatymyz. İttifaklaşıp kilişip algandan hemmeyle aşında kılgan bu işini emelge aşırmak oňay. Üçüncüsü, ruhunuzunu asraş için haberlendiriş sistemini takip etin deydi. Diqqatinizde her zaman çekip durduğun sizni telefonuğa qartadigan her xil applarni ve ijtimoiy taratqularni uçur, tapşırılış avazını bütünley taqap qo'ying. Mesela men telefonum hemişe yepig'liq turadi. Anda ting yoki kelmaydi. Ba'zida mundaq qarab kelgan uchurlarga shu chaqda mundaq bu shurkatni mundaq qildi. Ama telefon hemişe takağlı oturdu. Ama zörür bir iş bulap qalğan, sirtqa chiqqanda yoki men telefon telefon kelish kütüvatqan chaqda echib qo'yma, boshqa chaqda telefon hemişe yepiq turdi. Çünkü bu ting her saniyada, her minutda ting bu ovoz bizning hayotga diqqatimizni faqatla o'ziga tortib oldi. To'rtinchisi, jonliq kishilarni tashlab jonsiz ekranga tikilmang deydi. Yani mehmandarchilikqa boramiz yoki oilada a'zolar bilan do'stliganda o'tiramiz yoki bir paranglashib o'tiramiz. Bu shunday chog'da shu telefonga qat'iy qaramaslik kerak. Haqqan zarur bo'lsa-mu qaramaslik kerak. Chunki bu sizlarning mening nazarimda qilchi qimmatingiz yo'q. Men bu yerda bo'lishni xohlamaydim degandek bir hissiyatni berib qo'yib boshqalarga. Ham sizlardan bu telefon bak muhim degan bir hissiyatni berib qo'ydi. Bu kishilik munosabatni suslaştıradigan bir ofat hamda. Beshinchisi, 24 soatlik raqamlik ro'za tutish. Bu nima degan gap esa 30 kunlik yanfundan ayrilish mashqi. Ya'ni haftada bir qatim to'liq 24 soat yanfuningizni taqab ko'zdan yiroq qiladigan raqamlik ro'za tutishni tajriba qilib beqing deydi. Bu sizning irodangizning va nafsingizga xo'ja bo'lish kuchingizning qanchalik yuksalganligini sinaydigan yaxshi fursat. Bu 24 soat mezgilda siz ruhiy jihatdan itikobda bo'lasiz. Tirikchilik, ibodat qilish, oilangizga vaqt ajratish, Qur'on tilovat qilish, kitob o'qish, tabiatga chiqib orom elish, tafakkur qilishga bütün vujudingiz bilan kirisha olasiz. Ya'ni 24 soat, haftada bir qatim 24 soat telefon qat'iy qaramaslik. Qilib boqqanlar bormi? Qilib boqqan bo'ldi bu shuni. Oltinchisi, vaqtingizni ma'naviy boyliqqa va go'zal hayotga almashtiring. İjtimoiy uchur vositalarida parvosizlik bilan ekran sirib isrof qilayotgan shu har bir minutingiz mohiyatda sizning hayotingizning bir qismidir. O behuda sarf qilingan vaqt aslida yangi bir mahorat o'rganishga, biror ilmiy yangilikni bayqashga va yoki iymoningizni kuchaytirishga yetarli bir vaqt.
Aşı vaqtning ichida biz nurg'un yaxshi ishlarni qila olamiz.